Endi Lacetti ata elegant o'sha avtomat korobkamiz 153 million 506 ming so'm. Boshlang'ich to'lov 0. Har oylik to'lovimiz 5 million 254 ming so'mdan 4 yil to'lanadi. Endi bunga kerakli hujjatlarimiz. Pasport kerak bo'ladi, daromadlar to'g'risidagi ma'lumotnoma, ikkinchisi, uchinchisi qo'shimcha garov ta'minoti, ekspluatatsiya muddati 3 yildan oshmagan avtotransport, ko'chmas mulk, noturar bino inshootlar qabul qilinadi. Mana agar sizlarga nimasi qiziq bo'lsa, mana bu yerda nomerlari bor ekan, ko'rgan bo'lsa, mana shu nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Xo'p, endi bu hozir boshlang'ich to'lov sizi. Endi hozir boshlang'ich to'lov bilan ham bor ekan. Bunda Damas'ımız 86 milyon 110 bin son bosa. Başlangıç dolabımız 25 faiz eken. 21 milyon 530 bin son başından dolanırken Damas'ke. Ki aylık dolab 2 milyon 174 bin sondan düşerken.